barchaga assalomu alaykum sizlar bilan men ismatim muhammad ali youtube tarmoq orali ko'rishib turibmiz va nihoyat va nihoyat ko'pchilikning istak va talablariga binoan sizlar bilan epistopikka onlayn tartibda masofadan demak taylanamiz Xo'p, ushbu video namuna tariqasida olinmoqda darslarimiz telegram kanali orqali bo'ladi va davom etadi Inshaalloh barchamizni omon qilsa qıl, shu kunlargha hop telegram kanalidagi videolar demak ushbu telegramdagi yopiq kanalimda ulashib boriladi bu darsillar to'g'risini aytaman pulli bir martalik to'lov to'qson to'qqiz ming so'm evaziga barcha mana shu hozirgacha ulangan videolar epistopiket kerakli bo'lgan barcha dasilar misol pioje k birinchi darsdan boshlab o'ttizigacha pioje k ikkinisini o'ttiz birdan boshlab oltmishgacha va to'rt yuz elliktali testda to'rt yuzga turiziyel yaqini barchalari tartibma tartib e, demak video holiga keltirib allaqacho tashlaldi gruppaga va endi bundan buyon o'rganmoqchi e, bo'lganlar o'rganmoqchi bo'lganlar endi uh, mana shu kanal orqali a'zo bo'lsa bir martalik to'lovni tol to'lab to'lab turib demak xohlagancha o'rganishi mumkin ho'p endi ushbu kanalga qanday a'zo bo'lamiz deb qiziqayotganlar bo'lsa telegramga demak saбaчhkama nol besh nol to'qqiz deb istab topishlari mumkin shaxsiy profilimni kelib chiqadi va E, yozsanglar va to'lov summasini amalga oshirsanglar ushbu e, yopiq kanalga qo'shib qo'yishi mumkin ushbu video e, ushbu kanalga demak kunlik e, video darsiklar yuklab boriladi shu qachona bahorda bo'ladimi misol uchun apreldan martda bo'ladimi va shungacha va undan keyin ham shu paytgacha qanaqa test bo'lsa barchalarini tartib bilan bir chekkadan ko'rib chiqamiz to'rt yuz elliktalik testmi to'qqiz yuz oltmishtalikmi ilki ikkisi va hokazo qanaqa davlat uchun chiqarilgan testlar bo'lsa barchalarini tartib bilan o'rganib chiqamiz bog'dan tog'dan kelmaymiz bir chekkadan o'rganib ketamiz har bir chiqayotgan grammatikalarga har bir chiqayotgan so'zlarga va testlarga qanday yondashish bo'yicha maslahatlarni demak olib boriladi ho'p endi darslarimiz qanday bo'ladi darslarimiz asosan mana shunaqangi kompyuter holatida zapis qilinadi va ushbu yopiq kanalga tashlab boriladi va haftada bir marta yakshanba kuni biror bir vaqtni belgilaymiz hammamizga mosini va ana shu kuni onlayn test ishlaymiz birga kimda qanaqadir savollar bo'ladi dars o'tish davomida ana shularni demak bemalol berish, berish mumkin bo'ladi nimaga hafta kunlarida haftada uch kun emas nimada nimga har kun emas degan savol tug'ilmoqchi bo'lganlar uchun to'g'risi meni umuman vaqtim yo'q dushanbadan shanbagacha demak постоянный doimiy ravishda o'quvchilar kelib turgani uchun vaqtimiz to'g'ri kelmaydi lekin shunda ham kunda bitta yoki ikkita kompyuter versiyasida o'n daqiqadan tortib yigirma daqiqacha bo'lgan video darslarda zapis qilib tartibma tartib tashlab boraman va ko'rgan odam o'ziga xulosalarni chiqarib demak o'rgangan so'zlarini grammatikalarni daftariga yozib o'rganib boradi va savollari bo'lsa to'plab boradi yoki birdaniga berish şey ham mumkin ba'zan javob berishim mumkin ba'zan javob bera olmaslim mumkin sababi dars dars o'tayotgan paytda javob bera olmayman lekin ana shu kuni yashranbi kuni muhokama qilishimiz mumkin qanaqadir muammolar bo'lsa tez ishlayotganinlarda hop demak Bugungi demak ushbu darsimiz namuna bo'ladi va ushbu video youtube tarmog'iga yuklanadi kimgadir qiziq bo'lsa demak shaxsiga yozib ushbu kanalga a'zo bo'lishi mumkin Xo'p, demak bugun birinchi videoda ma'lum bir qismini ishlab o'tamiz albatta bu test 960 yuz oltmishtalik te testni ikki yuz testdan boshlangan test nimaga bu boshdan boshlamadingiz desangiz bu tomon biroz nisbatan oson bo'ladi va vayoutube tarmogdalar uchun qiziqsiz bo'ladi shuning uchun man, mana man, bu testdan bitta ishlab youtube tarmog'iga qo'yamiz qolganlari yopiq kanalda davom etaveradi tartib bilan ketadi shunda ham hop demak ikki yuz birinchi testni dialog tariqasida va dialog tariqasida bo'lsada mana shu bo'shliqqa qaysi so'z to'g'ri kelishini ko'rib chiqamiz sizlar bilan demak ikki yuz birinchi testda ma nuqta nuqta e tarjimasi tuzukmisiz ko'p og'rigan ko'rinasiz nuqta nuqta e o degani ya'ni men nuqta nuqta deyman ya'ni indamay o'tib ketgandan ko'ra biror bir iymon ishorani qilib o'tketsangiz yana yani, ham sizga anavi testni ishlashda undaydi uxlab qolmaysiz harakatingiz anaqa bo'lmaydi iloji boricha fikr hayoliniz bitta joyda turadi shuning uchun men shunaqa o'taman demak shamolladim degan so'zni topishimiz kerak mana bu yerda demak istimaham chiqdi va tomog'im ham og'riyapti deyapti isima so'zi yo'l demak mok esa demak bo'yin tomoq bir yak dori ikki piyovon kasalxona uch kichim yo'tal to'rt kamgi shamollash javob bu yerda to'rt endi qanaqa qilib bu kamgi belgilayapsiz beani qanday topyapsiz biz bilmaydiganlar qanday biladi ho'p siz bilasiz ekan degan savol tug'iladi eng osoni korey tilida kamgi kollida degan ibora bor bu kamgi kollida degani shamollamoq ma'nosini aytadi Shuning uchun men bitta berda men hozir kamgi degan so'zni qo'shib ketdim Xo'p, <laughs> demak kamgi kollida de shamollamoq ekan demak yozib qo'yasizlar bilmaydiganlar bu ikkalasi albatta birga keladi bittasi keldimi albatta javobda bittasi bo'ladi shuni qo'yishimiz kerak Xo'p, <laughs> endi darsdan bu yerda grammatikamiz chiqdi bitta testni o'zida poyda degan grammatika bor poyda ip ko'rinmoq degan ma'noni anglatadi ya'ni qaysi d degan grammatika bor a o'zbek tiliga dek ko'rinmoq degan ma'noni aytadi ya'ni ma yerda tuzukmisiz ko'p og'rigan ko'rinasiz deb savol berilganda ha shamolladim istima ham ko'tarilyapti tomog'im ham og'riyapti deyapti shuning uchun mana bu javob to'g'ri keldi ho'p nimaga bu javoblar to'g'ri kelmadi yak bu dori umuman to'g'ri kelmaydi kasalxona ham to'g'ri kelmaydi kasalxonaga duchor bo'ldim demaysizku ho'p shamollarda to'g'ri kelmaydi kichin bu kichimi nada degan so'z bilan keladi kolleda so'zimiz esa kamgi bilan keladi deb oddiy bu test birinchisi shunaqa demak yozib boringlar qiziquvchilar bo'lsa ho'p ikkinchi testimizni ishlaymiz endi endiyu nuqta nuqta to'ng'an pevosoy yde Xo'p, demak tarjimasini qilamiz men demak idorada buyrug'ida idora markazida kores tilini o'rgandim 1 oydan ha? 1 oydan 6 oygacha 6 ta bir narsa mobaynida kores tilini o'rgandim Xo'p, demak manba nimadir javob to'g'ri keladi 1. vol oy degani 2 million yil degani hop kevol oyga nisbatan ta qo'shimchasi to sa sa vaqt degani javobimiz bu yerda ke ho'p savol tug'iladi qanday bu 3 uchni belgilayapsiz javob oddiy birinchi oydan 6 ta oy demak 1 dan birdan oltigacha sanaganda ta oy sanashimiz kerak karas 20 dan oshiq ta qo'shimchalari bor inshoalloh bugun telegram kanalga yuklab qo'yaman tashab qo'yaman mana shu ta qo'shimchalarni sizlar bilib olsanglar javobi tayyor bo'ladi mana uni meni belgila men mana shu yerda turibman degan narsa ko'ziga tashlanadi shuning uchun yaxshi bilgan odam ta qo'shimchalarni osongina uchni belgilab qo'yadi nimaga birinchi oydan oltinchi oygacha oltita oy mobaynida deb tarjima qilinadida bizda olti oy deb tarjima qiliadi so'zma so'zlar lekin karslar oltita oy mobaynida deb tarjima qilishingiz kerak va shunda to'g'ri javob bo'ladi nimaga bo'lmasam mana oy degan so'zni birni belgilamayapsiz degan savol bu shunchaki 1 oy 2 oy misol uchun yettinchi oyni beshinchi kuni 8 oyni 7 kuni deganingizda ishlatiladigan so'z a bu ke kebu esa oylarni sanayotganda 1 oy misol 1 oy 2 oy 3 oy deganda ishlatiladigan ta qo'shimchasi demak shu demak grammatikamiz bu yerda yo'q o'tgan zamonda berilyapti shunchaki pevos pevosoyo mabuda ham pevos pevoso so'z kelyapti 203. ikki yuz uch nuqta nuqta eso tarjimasi men kecha bozorga bordim nuqta nuqta dan meva sotib oldim hop demak mana shu joyga nimadir kelishi kerak eso qo'shimchamiz joyga nisbatan da dan ma'nosini beradi ho'p demak shijang bozor asosiy demak fikrimizni qayerga qaratishimiz kerak bozorga hamda nima sotib oldi meva sotib oldi shunga qaratamiz fokusimizni javoblarni ko'ramiz 1. yogi bu yer 2. Kogi u yer 3. odiy qayer va to'rtinchisi chogiy ana u yer ho'p demak javobimizda bu yerda ikki to'g'ri keladi hop nimaga hop demak javob beramiz men kecha bozorga bordim kecha bordi bugun emas kecha bordi o'tgan zamonda qolib ketdi hop nuqta nuqtadan meva sotib oldim hop Kogi bu u yerda yana. demak u yerdan meva sotib oldim Xo'p, nimaga bu 2 bo'ldi 1 emas, 3 emas 4 emas. javob agar 1 bo'lganda gapimiz ıı, gapimiz anasi joyda bo'lish kerak misol uchun gapirayotgan odam ana shu joyda bo'lish kerak men bu yerdan men bu yerga keldim bu yerdan meva sotib oldim deishimiz kerak edi shunda to'g'ri bo'lardi bu unaqa emas men kecha bozorga bordim va u yerdan meva sotib oldim deyapti shuning uchun ikki javobimiz bir javobimi to'g'ri kelmaydi ho'p uch nimaga noto'g'ri oddiy qayerdan sotib oldim bo'lmaydiyu umuman noto'g'ri ho'p to'rt cho anau yer ana bu yerdan sotib oldim demaymiz a kecha bozorga bordim ana vu yerdan sotib oldim demasagiz kerak a u yerdan bo'ladi tabiiy ravishda işte. hop demak javobimiz demak ikki bo'ldi hop gapimizda demak grammatikamiz oddiygina o'tgan zamon ikki yuz to'rt chega chelchua hanin nuqta nuta unninda tarjimasi men eng yoqtiradigan biror narsa kuzdir deyapti kal kuz degani ho'p endi nima bo'lishi mumkin bir umshik ovqat ikki undong sport uch kayl meva va to'rtinchisi kju fasl javob aniq faslligi sababi fasl bilan e, kuz o'zaro bir biriga bog'liq narsa gapimizda eslab qoladigan narsamiz esa chilchuahann men eng ko'p yoqtiradigan ya'ni men eng ko'p yoqtiradigan nimam bo'lishi kerakda demak javob bu e, yerda yapta, gapni oxirida kuz deyaptimi hech qachon biz ovqatni bermaymiz sportni bermaymiz mevani bermaymiz va tabiiyki to'rni beramiz agarda kuz so'zi kelmaganda odam o'ylantiradi meni eng yoqtirganim nima ovqatmi sportmi yoki mevami shu narsa o'ylantirardi aniq javob gapni oxirida nima yoqtirishini oxirida bergani uchun va javobni topishd bizham signali tayyor turadi ikki yuz besh chom indonesiyach nuqta nuqta unnim indonesiyada ho'p demak tarjima qilamiz men indoneziyadan keldim mening che mening nuqta nuqta indoneziya indoneziyadir men indoneziyadan keldim mening bir narsam indoneziyadir deyapti gapdi nima bo'lishi mumkin xuddi bu ikki yuz o'xshagan gap bir kyan tug'ilib o'sgan joy makoni ikki kajok oila uch irim ism to'rt chimi hobbi tabiiy ravishda ismim demak men indoneziyadan keldim mening ismim indoneziya bu to'g'ri kelmaydi noto'g'ri javob men indoneziyadan keldim mening xobbim indoneziya bu ham to'g'ri kelmaydi oila Aile. mening oilam indoneziya yo'q to'g'ri kelmaydi va javob bir bo'ladi ugan tug'ilib o'sgan joy meni vatanim tushundinglara demak gapga e'tibor beringlar zamon gapimiz o'tgan zamonga ketyapti asoyo osiyo as haqida ho'p grammatikalarni kanalimda agar misol uchun mana shu videoni ko'rayotganlar va qiziqmoqchi bo'layotganlar youtube tarmog'ida profilimga o'tsanglar ichki youtube profiliga o'tib turib playlistga playlistsar barcha grammatikalar kerakli grammatikalarni tartibma tartib berib qo'yganman ana shu joydan o'tgan zamon topib ko'rsanglar ham bo'ladi ikki yuz olti chinguga nuqta nuqta e majun kayo tarjima do'stim bugun soat o'nda samolyot orqali e'tibor beringlar samolyot orqali samolyotda koreyaga kelishigi tufayli do'stim bugun soat o'nda samolyotda koreyaga kelishi tufayli qanaqadir joyga kutgani chiqaman Xo'p bir joy hangu port hahaligi kema sozligida port bo'ladiku shunaqa ikki konghang aeroport uch chungrijang bekat avtobus bekati to'rt kichayo'q poyezdop poyezd bekati demak samolyot poyezd bekatida bo'lmaydi noto'g'ri javob samolyot avtobus bekatida bo'lmaydi noto'g'ri javob demak javob tayyor ikki bo'ladi aeroport aeroportga kutgan chiqadiyu samolyotga kelsa to'g'rimi demak javobimiz ikki bo'ladi ikki yuz oltinchi testda grammatikamiz bu yerda ro qo'shimchasi edi ro ro qo'shimchasi mana bu kasl yozdik <laughs> unli undoshi borda <laughs> buni u ro hamda ro deb keladi ro deb keladi bu o'zbek tiliga tiligahoi o'zbek tiliga ga da orqali de ma'noi to'g'ri keladi demak do'stim bugun unda samolyotda samolyot orqali koreyaga kelish tufayli иkite degrammatikham berilyapti de. ki temi den grammatikamizki mana shu chiqayotgan har bir grammatikani daftarga yozib o'zlashtirib olsanglar tarjima qilishlar juda ham oson bo'ladi noinlar <coughs> hop o'zbek uzr o'zbek tiliga demak, ligi uchun ligi, ligi sababli deb tarjima qilinadi. Demak, koreyaga kelish tufayli endi qayerqadiria aeroportga kutgani chiqaman degan javob to'g'ri keladi shu va shunga o'xshab demak darslarimizni sizlar bilan davom ettiramiz agar sizlarga ushbu narsa dars o'tishlarimiz qiziq bo'lsa telegram orqali demak izlab yozib qo'shilmoqchi bo'lsanglar inshaalloh birgalikda epitopga tayylanamiz va muvaffaqiyatli o'tuvchilar qatorida bo'lamiz sizlar bilan men ismatim muhammad ali bo'ldim assalomu alaykum